Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hop, bizlar bugun Oxum bobo iftamizni high textilda qurilgan 2 sotuvli hovli ko'chamiz 50 ko'cha, Asbar ko'cha. Kanalizatsiyalar bor. Bu darvoza tepasi terrasa. Ilonni kirish eshigimiz. Hovli 2 sotuvdan iborat. Garaj 5 xona, oshxona, terrasa. Devorlar travertin qilingan. Romli. Akfadan qilingan ekan. Bu kirishimiz, kirishimiz bilan chap qo'l kuxna. 75% bitgan ekan, girsgardonlar qilingan. Oyunlarimiz ko'pdagini ochiladigan xonalar ekan. Kirishi chap qo'l kuxna bo'lyapti, o'ng qo'l katta zal bo'lyapti. Zalni ham katta katta olmasdi. Orqa hovli bor ekan. Zalimizda. Orqada kichkina hovli tajab ketilgan havo olishga. Hamma uyda hammol to'lakda oynalar bor. Zalimiz kattagina ekan. Razmer taxminan aytaman. 4,5 metr, 5 metr bor. Un metrga 4,5 metrli zal ekan. Bu yerda obshiy sanuzel. Birinchi etajdagi uyog'imiz spanner. Gipsokarnoblar bo'lgan, elektromontaj bo'lgan, suvdan chiqqan. Mana bu yerda oyna bor. Ikkinchi etajga chiqamiz. İkinci etajga chiqqanimizda to'g'rida bitta xona. Ichida sanuzel, garderobni. Bu garderob nima bo'ladi? Bu sanuzel bo'ladi, oynadigan. Bu spanner ekan, katta spanner. Xo'p. Uyog'imizni yetkizgan, obshiy sanuzel. И бюамыз еліпті спайнер. Бұл бойыңге очу жойымызды. Енді бюадені бітті қана. Қолымыз депеден көрінші. Ет бітті қана екен. Бюады xonadan terrasaga chiqilar ekan. Balkon qilingan. Kattagina balkoni bor ekan. Mahalla. Bu devor orqasi qo'shinni kelishi. Bir yerimizni Fadovana var. O padovana geçiyor bizi. Podvolimiz 100% podvol ekan. 100% emas, 70% podvol ekan. Xullas, Oxum Boboyev meva bozor. 2 sotuv, 5 xona plus oshxona. Plus oshxona. Terrasa bor ikkinchi etajda.
narxi 115 000 dollar shu turgan holati. Yana 1-2 sim o'tib beriladi. Kelib ko'rib olishingiz mumkin. Pishgan, 100% pishgan ishdan qurilgan. Malerkaga tayyor turibdi. Azlo buni bo'ldi shu o'tib beriladi. Assalomu alaykum, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.